3 deb itarib yuboraman. Bu 1 kuchli bilan qochib oldi. Munis, qochib turing. 1 2 3. Aka, nima qilyapsiz deysiz. 1 2 3. Voy voy, aka, nima qilyapsiz? Assalomu alaykum, yaprak mijozlari. Sizlarni o'ylagan holda shunaqangi BB firmasidan летний ko'rpali набор larimizni olib keltirdik. Ko'rishinglar mumkin, komplektida ikkita наволочка si 50 ga 70 bo'ladi. Ko'ryapsizlar, mana. Наволочка lari kattagina, king size bo'ladi. Xo'p, bitta простыня si. Ko'rishinglar mumkin, простыня lari ham kattagina, azizlar. Qaranglar, buni размер i qanaqa kattaligini. Bemalol mana man degan kravatlarga ham to'g'ri keladi. Mana. Aldanib qolmaymiz. Простыня sida xuddi shunaqa etiketkalari bo'ladi. 100% cotton. VV Home deb yozilgan bo'ladi. И mana bitta покрывало si. Покрывало sining размер i 230 bo'ladi. Ichki qismi holofiber bo'ladi, azizlar, mana. O'zini chetida etiketkalari bor VV firmasidan. И mana orqa tarafi holofiber, ichida buni holofiber ham borda. Bu барашка bo'ladi. Mana, azizlar. Bularimizni 520 ming so'mdan sotilgan edi. Biz sizlarni o'ylagan holda narxlarni atigi 380 ming so'mdan qo'ydik. Har xil ranglardan bor. Magazinimizga kelib xaridinglarni amalga oshirsanglar bo'ladi.